Hurmatli obunachilarimiz, hurmatli kuzatuvchilarimiz, siz рассрочка ga mini грузовик so'radingiz. Men talablaringizni inobatga olgan holda sizlar uchun JAC G3 modelini, ya'ni JAC kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan ushbu mini грузовик ni рассрочка ga beraman. Hech qanday foiz va penyalarsiz. Albatta videoni oxirigacha tomosha qiling. Demak, hurmatli obunachilarimiz, JAC G3 modeli 1.8 motor bilan jihozlangan, 128 ot kuchiga ega, benzinda harakatlanadi. Bemalol metan hamda propan o'rnatsangiz bo'ladi. Eng asosiysi, motor Toyota kompaniyasi tomonidan o'rnatilgan furgon variant. Furgonining hajmi 12,5 kubani tashkil etadi. Qo'sh ballonli bo'ladi, ballonlar размер i 15 ni tashkil etadi. Demak, рассрочка qanday bo'ladi? Narxi 26 ming dollar. Siz 50% ni to'lab, qolgan qismini 12 oyga bo'lib beramiz. Hech qanday penya va foizlarsiz to'lab ushbu mini грузовик ni olsangiz bo'ladi. Eng asosiysi, bu mini грузовик sizni nomingizda bo'ladi. Barchangizni kutib qolamiz. Pastdagi raqamlarimizga aloqaga chiqamiz.